Savol: Ro'zador odam misvok, tish pastalaridan va atirlardan foydalansa bo'ladimi? Yana shunga o'xshagan boshqa savollar ham bor. U bo'ladimi, bu bo'ladimi degan hammasi shubhasi borligi uchun so'raladi. Ana shunaqa so'raladigan narsalarni hammasini yaxshi bilinglarki, hammamiz ham bilaylik buni, shularni hammasini iftordan keyin qilgan yaxshi, saharlikdan oldin. Nimaga tishini og'zini bekitishdan oldin tozalab olmaydi? Nima uchun iftordan keyin tozalab olmaydi? Albatta ro'zani tutib olib tozalash kerak. Nima uchun atirni, kechqurun sepa olmaydi, boshqa qilmaydi, ertalab kunduzi qandaydir bir vaqtda sepish kerak. Nima uchun ukolni, shunga joylab nima qilmaydi, tartibga solmaydi? O'shunda hech qanaqa shubha qolmaydi. Savol ham bo'lmaydi. Endi savol bo'lsa javob berish kerak. Bu holatlarda joiz. Aynasa tishni tozalashni ulamolarimiz peshingacha bo'lgani yaxshi deyiladi. Chunki peshindan keyin ro'zadorni saharlikda yegan ovqatini hidi og'zidan chiqishini boshlaydi va bu Allohning huzurida misku ambardan yaxshi bo'ladi. Tishimni tozalayman deb haligi narsani yo'qotib qo'yadi odam. Ulamolarning mulohazasi shu. Lekin nasihat haridaqa. Tishni iftordan keyin tozalaylar, saharlikdan oldin tozalaylar. Nihoyatda yaxshi bo'ladi. Ko'ngilga shubha tushmaydi. O'zi tibbiy tavsiya ham shu. Ovqatdan keyin tozalash kerak. Ovqatni apil-tapil yeb, yotib tishini ichida qoldiqlari turib, uxlab olgandan keyin turib og'iz tozalagandan ko'ra avval tozalab olgan yaxshi bo'ladi. Savol: